Bagdan agar u raqiblarining uslubini oldindan bilsa, u bilan ishlash juda qiyin bo'ladi. U to'xtovsiz zarba beradi va bu boshqalar uchun haqiqiy dahshatga aylanib ketadi. Garchi men professional bo'lsam ham, zarba texnikasida ko'p ishlagan bo'lsam-da, u bilan to'qnash kelganimda uni oldindan qanday zarba berishini ayta olmayman. Go'yoki uppercut urayotgandek bo'ladi, lekin oxirida zarbaning trayektoriyasi yon tomonga o'zgaradi. Yon zarba bo'layotgandek tuyuladi, ammo to'g'ri zarba uchib keladi. Qisqasi tushunish qiyin. Bir zarbaning boshlanishiga qarab himoyalanamiz, unga moslashamiz, lekin unda zarbalar qandaydir boshqacharoq keladi. Xuddi burama zarbadek. Uning bitta-ikkita zarbalarini tushunish mumkin, ammo zarbalari ketma-ket kelganda ularni qaytarish yoki chap berish juda qiyin bo'ladi. U yaxshi zarbalar seriyasiga ega bo'lgan jangchi. Bagdanda reytingda 5-bo'lish imkoniyati ham bo'ldi, lekin natija umuman kutilmagan ko'rinishga aylandi. Bu jang durang bilan yakunlandi. Bagdan bu jangda yutmadi ham, yutqizmadi ham, lekin ko'proq ishlab, kuchli bo'lishga harakat qiladi. U to'g'ri xulosa chiqarib, o'sishda davom etadi.